Assalomu alaykum. Chimyonus kanalining aziz obunachilari, zoyoqdan biz kuzatib borayotgan birodarlar, chorvoch qovozlari, buqqa qovozlari. Biz Farg'ona viloyati Quvvat tumani Akbaroboddamiz. Mirkomiljonni mini firmasida sotiladigan buqalar kelgan, shularni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Hafta kuniga dushanba, sana kuniga 22-iyul, yozning o'rta oyi. Videolarimiz yoqsa like bosib kommentariya fikrlaringizni bildirasizlar. Kanalimizga mehmonlar ekraningiz o'ng tomonida turgan obuna bo'lish yoki podpisatsiya knopkasini bossangiz, biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Hurmatli birodarlar, navoslarni ko'rib kelib tanlab talash tortib ketaverasizlar. Quruq somonda ham kaplaydigan navoslar ekan, boru. Hoy, hayday. Mirkomil, bozaga. Hayday, ashlarni haydab keling. Necha bosh olib keldingiz? Ayting bitta. Yishlari yaxshi ekan. Bular, hurmatli birodarlar, bular charchoqda. Endi 2 soat yo'l, necha soat kelgan Mirkomil? Hozaga, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Yarim soatcha bo'ldi kelganiga. Yo, necha soatda yo'l yurib keladi? Bular 1.5 soatga yuradi. 1.5 soatga, ha. 2 soat debman, manzur. Hop. Demoqchi bo'lganim, juda charchoqda, charchoq chiqqan sari sekin-sekin ishtahalari qo'shiladi. Hamma yog'i qo'shiladi inshaalloh. Angushchalardan ham bor hozirki bitta. Qani angus? Ana angushchamiz. Ma'lummi? Ha. Gibriti? Gibritdan angushcha gibriti. Ha. Hop. Bitta xedim deb polni ko'rsatib olaylik. Necha boshligini ayting. Общий haydaymi? Ha, общий bir ko'rsatib, sekin shoshilmay ko'rsataylik. Keladigan aka-ukalar tinniq shoshilmay ko'rib olsin. Bitta. Ha, bitta ko'rib olsin. Unga dor mana haydor yashil haydi yashilar. Salom. Bizdan aka. Syomka qilib olaylik aka. 1 minutda. 1 minut bo'g'ilmay turing. Xo'p. Nima birodar, navoslar ko'ringlar. Mirkomil necha bosh? Hozaki 50 ta. 50 boshmi? Xo'p. Hozaki keyin buning ichida bir 8 tami eskimizdan qolgan. 8 dona eskidan qolgan. Qolgani hammasi yangi. 40 ta ketdi-da? Ha. Boya sigram bor deyatuvdingiz, bo'g'ozmi yo ana bola? Hozaki yangi tuqqani bor, keyin 10 bosh sigrimiz bor. Ha. 6 tasini bolasi navoz. Ha. Qolgani qo'llar hunasi. 4 tasini qo'llar. Ha, mana 2 tasi bor. Uni ko'rsatib ko'ramiz. Qolgani darada zararli bo'lsa, bittikta tuqqan. Ha, dalada shinavandalari kelsa. Zo'rlari, toza shvet hammas. Ularni ham shunda ko'rsatib qo'yamiz, ha? Ha. Xo'p. 40-50 bosh bo'lsa, eskilardan bo'lsa, kattalardan bor, kichkinalardan bor, hammasidan bor. Batta endi hozir 50 xil narx aytamizmi? Hozir ikkita har doim ikkita aytamiz, ba, kelishaveramiz-da. Sotilyapti? Ha, sotilyapti, xudoga shukr, hozirki. Sotilyapti, birodarlar. Hozirga kelib dushanba kun chiqarmagan sababim 10 top kelodik. O'tgan dushanba. Ha, keldi tugab qoldi o'shanga sizga indamay qo'yardik. O'tgan dushanba? Ha. Oz kelgan ekanda o'tgan dushanba. O'tgan dushanba ozroq kelgan ekan o'shani hisobiga. Mana bunaqa pul yengillaridan bor. Unaqalari ham bor hozirki mana unaqami mana. A, kelib ko'z bilan ko'rish kerak-da, misol. Aldaqa bilan bo'lmaydi-da, kelib ko'z bilan ko'rish kerak. Kelib ko'zing bilan ko'rib olaverasizlar. Ush tur jonavarlar. Ash. Charchashdi bular. Tur. Tur. Mana tamg'asi qonab ketibdi, nima bosib qo'yish kerak ekan? Turpoq chaqib qo'yinglar. Pashga o'tirib qolmasin. Tamg'asimi? Ha, hali pechati. Ha, ha. Pechat. Qocha-qocha ash. Turg'unchi. Mana S, M, A, D qilib nomerlarni olib keldik. Raqamlari bordi? Ha. Nima degan Mirkomil? Ha, mana o'zimga o'shagan yoni bitta bor mana. Faqat kallasi talg'i. Haydan chiqqa. O't. O't. Ana uni qara. Yo'lida qilib, ha, mana u. Ha. Nari uni nima ekan? Uni say ekan. Xo'p, mana qara Mirkomil, yo'lida qilib sizdan olib ketgan odam sotayxon, foydalanadigan, boqadigan. Shunaqa hozir. Boqib ham, sotib ham foydalansin. Hamma foyda qilsa. Bo'lmad deganda ikki qop unga foyda qolsin o'sha olib ketgan odam yo'lkiradan tashqari. Ko'proq foyda qilsin iloyim. Ha. Hamma foyda qilaman deb boqayapti. Mana haydang, mana. Mashina ham yaxshi ekan, mana ketdim.
Mukammal nechi bildi? Balantidan pastga qarab. Hozirgi to'qonlari ham bor. Qani qizni to'qon ko'rsatdim bitta. Qani to'qon? Ha, to'qonlari ham bor, opa. Qog'alarni ham kiysiz ekan polni. Nechi bu? Qotsi. O'n qadam hozir kech. Bo'y 120. Kelisini shunaqa. Xullas 1 metrdan 120 ga qadar plus minus bu qala bor. Hammasidan bor. Mana shu ko'shqa tarab turgan ham yaxshi ekan, mana shu ham, mana shu. Yo'rab. Hozir akalar ancha bo'l metringlar. Jonlar, hayda. Hozir aka mularni ko'ring, hozir aka. 110 plus minus shunaqa bular. Mana. Hozir a. Mana bu ham yaxshi ekan, mana mana bu, mana mana. Endi xullas bog'cha o'zgaradi. Bu qiyin bog'mi desa bor deb mun qarayman. Kassa bo'lib. Qani ikkovini? Ana uni qarayin endi. Ana buqa. O'zini olib qo'y mana. Kassa bo'ladigan novvosda mana. Haydavering. Ana buqa. Hop. Murkovni nechi bildi? Pastroq numaroq narxiga to'ring, baland aytmasdan. Shu sotilayotgan qilib. Hozirgi 14 millionlik bitta bor. 14 million patologiya. Patologiya. 14 million kami bor o'shani. Kami bor. Aha. Pasi 9,5 million. 9 million 500 mingdan. Ha. Uni ham kami bor. Mana qara, ashlarmi 9,5 dan? Ha, mana shular. 9,5 dan kami bor ashlar. Bitta birda mana qasini 9 dan deb beringlar anaqalarini. Ikkita. Ikkita 9 dan qilib beraman. 9 dan qilib berasiz hammasini. Kelishiladi? Kelishamiz hozir. Kam bo'lmaydi. Telefon raqamingiz nechchi? 99li. 99li? 636. 636. 99. Ha. 52. 99 52. Yana bitta raqam. Aha. 90li. Ola ham zo'r ekan mana ham. Ha. 580. 580. 0899. 0899. Kimniki? Amakim ekan. Meniki. Madam akaniki. Madam akaniki. Naqa hojaki o'chirib tursib qota sigillardan ko'p payamiz, aytdim sigillar. O'chirib tursam ham ikkitasini ko'rsatib qo'yamiz, ha? Ko'rsatib qo'yamiz. Mana. Gap yo'q, ketdik. Sigillar ko'rsa, aka bilan gaplashmang, sigillar ko'rsatib qo'yamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Shep qaysi biri yoqdi sizga? Kelib ko'rib olaverasizlar. Assalomu alaykum. Xo'p, Mirkomi? Hozir aka. 40 so'm olib tushgan ekansiz, buni nima sherik qilib, ha? Ettalab olib tushdim, buni ettalab keldim, mollar mana sherik. Necha kunlik bo'ldi bolasiz? Bola, 4 kun bir haftalik qo'ygandir. Janob odam yuborish ekan, hozir aka. Oma sog'ishib oldi mana. Sog'ishib oldi? Ha, ertalab. Tutamlari. Qora aka, siz xaridor vakiling? O'n qarang, hozir aka. Qo'shdingiz, qo'shdingiz, qo'shdingiz. Bizni yurganini oling, hozir aka. Hozir, ana akamiz ko'ryapti-da. Mana shu akamiz. Tanimayman bu odamni, xolis. Mana. Vakiling bitta sog'ib. Arqasini ko'ravering, hozir aka, arqasini ko'ravering. Siz Mirkomga qarindosh parindosh? Yo'q, yo'q, yo'q. Tanish, shunchaki tanishsa xolos, ha? Mahallada. Yuraveringiz hozir aka. To'lovdan tushadimi, tushmaydimi? Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, bolasi xunaji. Ulari to'g'ri. Suti yaxshi ekan. Ha, buna pardozandoz berilgan yo'q, mol sigir dimlangan yo'q, mana o'zim ham sog'ib beray. Sog'ish yetib qolaman u. Yumshoq aka mana ekan. Ha, yumshoq hozir aka. Ha? Vazningiz ko'p sog'inglar, bunaqa yorilib ketmaydi mana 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 mana. Ha, endi erkakdan beri to'g'risi endi ana bolasi emi qollagan mo'shni emi kelyapti. Shilib qo'yibdi bolasi mana. Nechta tuqqan? Mirkomni 4 ta tuqqanmi? Hozir aka mana bug'undan sanab ko'ringlar mana. 1 2 3 4-inchi tikanda bu. Achishini ochalichi. Bu orqalarini ko'ring hozir aka. Hozir. Yaxshi mol ekan. Bolasi g'unajim bo'lsa ham yaxshi mol ekan. Oyoqlari tirsaklar baquvvat. Bo'y 125 plus minus. Nima? Mirkom tishini ochib bering. Yuvoshligi joyida yaxshi sigir olib kelibsiz. 4mi, 3mi, xullas. O'zi bitta targ'il ham bor ekan-a. Bitta targ'il ham bor ekan. Hozir 10ta bor-da jami. Mana targ'ilni qaranglar. Kelib ko'rib olaverasizlar qolganini ham. Ochdingizmi tishini? Bismillah. 8 degan o'sha. Ha. Mumkincha ko'proq tuqqandir. Ha? Shunaqa bo'lsa kerak endi. Tish bosib qolibdi-yu.
Hop. Sütte ölçeklerin yok hali. Xo'jaga 15 ta yetib berdi. Ha, egasi. Egasi. Biz endi sut haqqati berarkan endi 10 taga jo'raylik. 10 litrga jo'rasiz. Bolasi bo'shirib. Xo'p. Mana bolasi sotib bitta emdi qana ish shuni ko'ramiz. Mashinani sog'ing yerichi. O, mungali. Aha. Bo'ldi, bo'ldi, sog'ing, sog'ing, sog'ing. Shovva, shovva ekan. Xo'p. Yaxshi, shovva, shovva deysizmi? Shovva, shovva tushar ekan. Zo'r gapiratdi bu bola. Emi sizga deklama qilib yuribman endi sizga. Bittadan layk bosib qolsa o'tadi. Mana shu yerda layk tugmachasi bor. Layk bosib qo'y. Shova shova shova. Shova shova ge. Zo'r gapiratdi bu bola. Xo'p, qarang. Hoz aka. Necha pul narxi? Hoz aka 20 so'm deyamiz, kami bor. 20 million? 20 million cha qimmat emas, bilmaysizmi? Aka, kelishtirib beramiz. Chi bosib qolibdi-yu do'stim, mana qarang. Chi bo, men maqtab ko'pirtirib, ho, deyuraman. Kerak yo'q-da, odamlar ko'zi bor, aqli bor. Ha, shu. To'g'rimi? Borini ko'rsatishimiz kerak-da, umr ko'miljon deb paxtalar qo'yib pulingizni olib ketaveraman. Kerak yo'q narsa-da. To'ppa to'g'ri aka. Halol ma halol, to'g'rama to'g'ri gapirish kerak. Nima deysiz? Ozgina tushib ayting shu sigiringizni. 19.5 kami bor deylik. 19 million? Ha. Ha, bu o'zlar endi talashib olaverasizlar. Taklif bizdan, tanlov sizlardan o'rtalar. 19 million. Nimaga o'tkazib qo'yapsiz? Yo'q, topga qo'yib yubormang. Salqin. Bitta sog'ib ko'raylik-chi, ha? Ya, bo'ldi, qo'yavering. Yo'q, haliroq bir sog'ib ko'ramiz. Ha, halikini? Ha. Bo'ldi, uni ko'rsatib qo'yaymi uni? Bolas g'unajin aka. Bitta ko'rsatib qo'yavering. Ammo hojaga buni tishi 6 ta. 6 ta? Ha. Mana bolasi. Bu bolasi. Ammo buni hojaga qochgan, qochmaganini bilmayman. Mol qo'yilgan ekan uni. Mana shu bolasimi mana? Ha. Necha oylik bo'ldi g'unajin? Bilmadim ammo. Mana shu g'unajin. Chinib ochinchi tishini. Tishini ko'ring. Shoh katta ekan targ'ildi. Shoh katta ekanini bir ko'ramiz-da, baho beramiz hozir. Qani? Bu bosgan. Bosgan yo'qmi? Yo'q, bosmam. 8. Ha, bor ekan, yaxshi. Bu ham 3mi, 4mi, shunaqa. Narilari yoshmi? Ular bitta, ikkita, ikki kure, to'rt kure. Ko'rib olaveradi. 10ta bor-da, xullas jamisiga. Ha, bo'laveradi. Ular bolalari ham kachoy bo'shiribdi. Xo'p. Bu necha pulni berasiz? Buni hozirga 18 million kam bor. Ha, qimmat aytibsiz buni. Tushib beramiz hozir hammasi. Ha, xullas narx aytilaveradi, qolsangiz o'zingiz boqaverasiz-da. Tushib beramiz. Ha, qolsa o'zi boqaveradi, alda qabas. Kelishgan odam olib ketaveradi. Ketdi endi navoslar ko'rsatib tur, yakunlab qo'yamiz-a. Nomerlarni alohida bo'lar, telefon qilaverasizlar. Ammo kuchi sigir ekan, sigir ona. Gap yo'q. Videodan juda chetlashamiz. Hormanglar. Usta aka. Hormang. Rahmat, yaxshimisiz? Aka, bo'lyapsizmi aka? G'ishlar urushyapti. Ana, g'ishni donasi birodarlar 950 so'm ekan. Mana shunaqasi kelyapti ekan. 33 li pishiq g'ish, qayerdan kelyapti, qaysi zavodniki bilmayman, ammo jatta tiniq g'ish ekan, tiniq g'ish. Bog'doddan. Ha? Bog'doddan kelyaptimi? Hormanglar. Mana shu ustakalarni olib qo'yib ularni. Bu oson emas bu kasb. To'g'rimi aka? Mana shu ustalar bor, uylar bityapti. Mana shu ustalarga bittadan lak bosib qo'yganlar kam bo'lmanglar. 5 ta usta ekan. To'g'rimi aka? Ha, to'g'ri. Aka, necha pul uryapsizlar? 500 so'm. 500 so'm. 500 so'm. Rahmat. El qatori 500 so'm. El qatori pishig'ish 500 so'm urilyapti. Xo'p. Zakaslaring ashinchadir, ha? Kam bo'lmaydi, chiroyli urishyapti ekan. Suv haqida hojati yo'q, shuna tinni qurishyapti. Yo ustani san'ati, yog'ishni san'ati. Ikkovi ham, ha? Gap yo'q. Kam bo'lmanglar, bozorlayversin. Xo'p, rahmat. Salomat bo'linglar. Ustani taniganlar ismlarini yozib bittadan layk bosib kommentariy yozib qo'ysiz, ustalar taniganlar. Rahmat hammalaringizga. Akbarobod ustalar, rahmat. Mana xullas akalar, yana buqalarga qaytib keldik. Xullas. Yo, hozir boraman. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Mana kelinlar ham kelyapti. Mana. Xullas, hurmatli birodarlar, videolarimiz yoqqan bo'lsa bittadan layk bosib, kommentariy fikrlaringiz bildiraverasizlar. Mashaqa buqa so'raganlarga Telegram orqali jo'natib yuborasizlar. Mirkomil. Hoz aka. Arzon qilib, zo'r qilib, yaxshi qilib foydalanadigan qilib berasizsa, musofirdagilar bitta bo'lsa ham dastavka qilib berasizmi? Qilib beryapmiz hozir aka. Dastavka. Dastavka qilib beryapmiz. Qilib beryapsizmi yo aniq qilib beryapsizmi? Aniq qilib beraman. Birontasiga
نه خبر یاب پس خیر که بیتو هستم دست که ماشین دست که خبر لاست خبر نامس اوزن ها نیت بر شو اون 11 میلیون شما با 10 یارم میلیون دیشون هند واری بیته پوچینگ سات کنن کامی باری کامی با نمره نیم ای کورسات قوری من 23 23 برکن نمره دکاری 23 23 بر کوروالی لی ارتال نواست گپ یو qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz. U Narto Muhoja aka, u nularni ham olib kelasizmi? Salomat bo'linglar. U ariqni o'tgandimi? Ha, shahar o'tgandim. Hammasini ko'rsatdim u. Qolmadi-na ovozlaringiz.